Alaykum, assalomu alaykum, aziz vatandoshlar. Moskva Toshkent, Toshkent Moskva направления sida yuradigan reysli avtobusda ketish istagida bo'ladigan bo'lsangiz, ishonchli raqamlar ekranlarda, aziz vatandoshlar. Tojikiston fuqarosi bo'lsangiz ham sizlarni ham olib ketaveramiz Toshkentgacha. Mana akamiz Tojikiston fuqarosi. Aka, telefonda gaplashib keldingiz. Haqiqatdan bor avtobus, to'g'rimi? O'zbekiston nomerlari, to'g'rimi, aka? Narxi nechi pul, aka? 5000 rubl, to'g'rimi? Sizga birov pul qo'shtirmayapti yoki biror narsa qilmayapti. Hamma yo'q, по закону, как aytilgan bo'lsa, shunaqa bo'lyapti, to'g'rimi, aka? Bu ekranga qarab turib, nima deb qo'yasiz endi hamyurtdoshlarga? Kelinglar, mana bor ekan haqiqatdan ketayotgan. Ishonchlimikan, aka? Bo'ldi, aka, sog' bo'ling, salomat bo'ling, inshaalloh sog' salomat yetib oling, aka. Самое главное, avtobus yoqdimi, aka? Yo'q, yo'q. Layk bosishsinmi? Поделиться qilishsinmi? Qalin layk. Ha, bo'ldi, поделиться qilishib yuborsin, ha, hammaga. Ishonchli avtobuslar, aziz vatandoshlar, kimda kim shunaqa ishonchli avtobuslarda ketish istagida bo'lsa, kassa raqamlarni ekranlarga qo'yib qo'yganmiz, bemalol telefon qilaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.